Baliq bormikan real? Bor, real mana. Bo'ldi mana. Mana kutib qolamiz hamma. Ha, mana kechda endi eng oxirgi ovchilarimiz qaytyapti. Hali ana naryoqlarda ham ovchilarimiz bor, hurmatli подписчик larimiz mana. Конкретный natijani qo'lga kiritgan. 4 kilo bormi buni? 3 kilodan ziyodda. 3 kilodan ziyod, ha? Mana. Mana 1 kilolikdan ushlabdi lekin. Молодец mana. Gap bo'lishi mumkin emas mana. O'zimizning mahallaning bolasi. Qanday ekan? Zo'rmikan? Ha? Baliq bormikan real? Bor, real mana. Bo'ldi mana. Mana kutib qolamiz hammani. Mana kechqurunga mana joylarimiz ham bor. Mana yerda kimki kelsa bemalol. Xudo xohlasa kelayotgan bozor kuni мощный baliq tashlaymiz. Prizlari bor, bir velosiped qo'yamiz, yangi velosiped. Bir baliqqa sharoitlarimiz bor. Mana hali ham ovchilarimiz turibdi. Xudo xohlasa ro'zadorlarga iftorlik ham qilib beramiz. Shu yerda baliqxona hisobidan ro'zadorlar bo'lsa shu yerda sho'rvachami, oshmi bir damlab shu yerda iftorlik ham qilib beramiz. Bemalol hamma ovchilar kutib qolamiz. Ham baliq ham keladi. Prizga velosiped qo'yiladi. Kutamiz hammani.